Voy, yo, yaxshi qiz, to'xtang, siz bilan tanishsak bo'ladimi? Так, стоп. Siz bilan tanishsam, har kuni chiroyli chiroyli ko'ylaklarımni kiyishim kerak, salonga borishim kerak, o'zimga qarashim kerak, каблук lar kiyishim kerak. Keyin siz menga запрет qo'yasiz, u yoqqa borma, bu yoqqa borma deysiz, shundaymi? Xuddi shunaqa. Yo'q, tanishmayman, uzr. To'xtang, to'xtang. Hozir rostdan ham bundoq o'ylab qarasam, bundoq tanishsak, keyin siz mani hamma qizlardan qizg'anaverasiz. Конечно. Ertalab sizga обязательно man "Salom, yaxshi dam oldingmi?" deb yozishim kerak, to'g'rimi? Конечно. Ha, qattasiz sen faqatgina javob berib, тем более tog'larga o'rtoqlarim bilan chiqolmay qolaman, to'g'rimi? Да. Yo'q, Конечно. yo'q, to'g'ri kelmas ekan. Лучше keling, tanishmaymiz. Давайте. Tanish, man o'zi ehtiyot qiling, charchadim. Uzr. Uzr, uzr. Bazı gecelerde düşen hayalim pencereme. Çok bir kış günüydü.